Otajonlar, onaxonlar, o'yin emas aziz jonlar. Hushyor bo'ling, qadirdonlar. Virus hazillashmayapti. Yoshlarni yosh degani yo'q, insonni g'amin yegani yo'q, u shunchaki kelgani yo'q. Virus hazillashmayapti. Qarang, qancha jonlar ketdi, qancha qadirdonlar ketdi. Butun dunyo anglab yetdi. Virus hazillashmayapti. Bu shunchaki demang bayot, jonlar shirin aziz hayot. Kechdir keyin ohu faryod. Virus hazillashmayapti. Aka jonlar, uka jonlar, opa jonlar, singil jonlar, ogoh bo'ling qadirdonlar. Virus hazillashmayapti. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Yana yaxshilikda va yaxshi yangilikda ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.